Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana to'rt ko'zli kameramizni qayerga beryapmiz? Toshkent viloyati Chinoz tumaniga beryapmiz. Akalar, bu to'rt ko'zli kamera bo'ladi. Ikkita quyosh paneli bo'ladi, akalar. Tok yo'q joylarga qo'ysalaring, juda mosda bu. To'rala tomonni ko'rsatib turadi. Pastidagi 360 aynalib, o'sha harakatga aynalaveradi. Odamni ko'rsa quyidi, 360 ga aylanadi, do'stlar. Bitta sim karta bilan ishlatalasizlar. Megabayt bo'lsa bo'ldi. Dunyoni istalgan joyidan turib telefonlaringdan boshqarsalar ham bo'laveradi. Gapirsalar ham kannay bor, itga o'xshab hurtib ham qo'yaverasizlar, xullas, akalar. Signalizatsiyalari bor. Ichida kattagina batareykasi ham bor. Xullas, kechasi ham bemalol tasvir beraveradi. Toshkentga beraveryapmiz buni. 1 150 000 so'mga baraka bo'ldi. 100 ming so'm заклад berasizlar. Qolganini tovarni qo'lga olgandan keyin to'lov qilaverasizlar. Mana Urganchga beryapmiz. Ikki ko'zli мигалка li kameramizdan bu 550 ming so'm, do'stlar. Telegramdan заказ beraverasizlar.